Fatima, avvalo rahmat Ozodga savollariga javob berishga rozi bo'lganingiz uchun. Facebookdagi chiqishlaringizdan, postlaringizdan, mana hozirgina suhbat oldidan o'zingizdan olgan informatsiyadan bilamanki, shu xotin-qizlar huquqlari himoyasi bilan faol shug'ullanib kelyapsiz. Bugungi suhbatimiz mavzusini amerikaliklar belgilab berdi desak ham bo'laveradi. Xabaringiz bo'ldimi, yo'qmi? Hollywoodni eng mashhur prodyuserlaridan biri Harvey Weinstein ustidan sud bo'lyapti va maslahatchilar hay'ati deb qo'yamiz o'zbekchasiga, o'shalar u kishini 1-2 punkt bo'yicha aybdor deb topdi. Sud hukmi 11 martda chiqishi mumkin. Weinstein ayollarga tegajog'lik qilishda, jinsiy tajovuzda ayblanyapti-da. Shu munosabat bilan yana kun tartibiga chiqyapti bu masala. O'zbekistonda xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlik masalasi, xususan jinsiy tajovuz masalasi qanday? Siz ancha shug'ullanasiz bu masala bilan. Bormi shunday problema O'zbekistonda? Sarvar aka, bu narsa faqat bizning yoki bitta O'zbekiston emas, butun dunyodagi bir global muammolardan biri deb hisoblayman, lekin bilasizmi, masalan, ayol kishilar bilan ko'proq shug'ullanishim sababi o'zim ayol kishi bo'lganim uchun menga murojaatchilar ko'proq ayol kishilar murojaat qilsa deb o'ylayman, qilishsa kerak deb o'ylayman. Lekin rostini aytsam, shu kungacha masalan ko'plab muammolarni hal qilib, biz men o'zimni bir ko'prik hisoblaymanda. Masalan, bir murojaatchi bilan o'sha mutasaddi o'rtasidagi ko'prik deb hisoblayman. Jinsiy zo'ravonlik bo'yicha rostini aytishim kerak, masalan postlarimda ham nimalarni ko'rishingiz mumkin, men unaqa nima bilan to'g'ri kelganim yo'q hali unaqa murojaat bilan. Siz to'g'ri kelmaganingiz O'zbekistonda bunday muammo yo'q deganimi yoki boru jamoatchilik bilmaydi va buni muayyan bir sabablari bormi? Yo'q, jamoatchilik biladi. Hozirgi kunda bilasiz, bu azaldan ham ayollarimizni huquqi himoyasi juda ham rivojlanib kelgan, hozirgi kunda yana ham rivojlanyapti. Masalan, o'zim ham bir erkaklarning ichida qolishim bor, nimalarim bor, lekin men to'g'risini aytsam, bir haligi anaqani bir noto'g'ri bir fikrlari yo nimalarni ko'rmadim shu kungacha ham. Lekin agar masalan bu narsalar yo'qmi yoki yashirishga urinyaptimi degan narsa desangiz, unaqa narsa yo'q. Hozir hamma yerda shaffoflik, oydinlik, masalan bemalol chiqib murojaat qilishlikka keng imkoniyatlar yaratilgan. Siz gaplaringizdan ayollarga nisbatan zo'ravonlik va xususan jinsiy tajovuz degan problema O'zbekistonda yo'q degan ma'no kelib chiqyapti. Yo'q, unaqa desam noto'g'ri bo'ladi. Bu narsa aytmanki, bu narsa muammo hamisha bo'lib kelgan, bunda ham bo'ladi, lekin bu darajada qattiq bir katta muammoga aylangani yo'q O'zbekistonda deb o'ylayman men. Agar chunki bizga masalan jinsiy zo'ravonlikdan himoyalanish uchun hech bo'lmaganda meni tanish blogerlarimga yoki o'z nimaga bir-birimizga chiqqan bo'lardik-da bu masaladan. Endi qarangda, agar chindan ham siz aytgandek darajada problema yo'q bo'ladigan bo'lsa, siz bor deyapsiz-u, lekin o'sha bor degan gapni rivojlantirish davomida ma'no yo'q degan kelib chiqib qolyapti. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, yo'q desam aytaman, yo'q desam noto'g'ri bo'ladi. Muammo hamma joyda bo'ladi. Bu hamma nafaqat bu jinsiy zo'ravonlik, har xil muammo. Bu inson borki, xato qiladi, xatoliklar bo'ladi. Bu narsa hamma yo'q go'zal, hamma yo'q chiroyli desam, bu noto'g'ri bo'ladi, aka. Huquqiy organimizni nimasi bo'yicha lekin rivojlanish bor deyapman. O'zingizni himoyalasangiz bo'ladi hozirgi kunda. Ayni paytda O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasiga ko'ra bu muammo bor va muammoni ko'lami ancha keng. Qarang, qo'mita o'tgan yil dekabrida, mana 2 oy oldin xotin-qizlarga qarshi zo'ravonlikka qarshi kurash xalqaro kuni munosabati bilan hisobot e'lon qilgan va unda o'zbek ayollariga qarshi zo'ravonlik asosan o'z erlari yoki jamiyatning boshqa a'zolari tomonidan jinsiy zo'ravonlik ko'rinishida bo'layotgani aytilgan va ayollarni himoya qilish uchun O'zbekiston bo'ylab 197 markaz ochilgan. Zo'ravonlik qurbonlarini reabilitatsiyalash markazi. Demak, muammo bor va uni ko'lami o'ta katta. O'ta katta. Xotin-qizlarimiz bu narsaga e'tibor qaratgan holda ishlayapti. Siz Xotin-qizlar qo'mitasi emassiz. O'sha xotin-qizlarni oddiy bloger sifatida o'zini yo'nalishimda. Oddiy bloger sifatida bir konkret misol ayta olasizmi? Zo'ravonlik qurboni bo'lgan, ayniqsa jinsiy tajovuz qurboni bo'lgan qandaydir bir misol keltira olasizmi biron bir ayolni huquqini himoya qilgan? Kimga aytayapmanda Sarvar aka, mana men juda
ayollarimizni huquqiy nimalarni himoya qilganman allohga beada shukurlar bo'lsinki masalan shunday holatlar bo'lganki ayollarimizni ba'zi bir joylarda o'sha kerakligicha bir nima deydi поддержкасini yo nimasi bo'lmay qolib o'sha huquqiy mustahkamligi bo'lmay qolgan joyda bir nima bo'lganlarini bilaman lekin o'shaning uchun men aytdimki zo'ravonlik deganda shuni birinchi avvalambor sizdan so'ramoqchiman qanday zo'ravonlikni nazarda tutyapsiz degan narsani so'ramoqchi edim lekin suhbatimiz boshlanib ketdi asosan jinsiy bo'lganligi uchun endi tushundim suhbatimiz mazmunini keyin tushungancha chunki zo'ravonlik deganda zo'ravonlik ko'lami keng buni tushunishimiz juda ko'p endi shu jinsiy zo'ravonlik deganda bo'lsa menga haqiqatdan mana shu kungacha o'nlab allohga shukur yigirmalab yuzlab murojaatlarni bir ko'rgan bo'lsam jinsiy zo'ravonlik bo'yicha murojaat bo'lmaganda aka shuning uchun men masalan misolan qilib ham keltirib ayta olamanki mana man aytdim bunday bo'lganda mana bunaqa ish bo'ldi man aytdim bunday bo'ladi bunday ish bo'ldi deb ayta olamanda chunki men hamma tomonlama o'rganib avvalambor ichiga kirib borib ko'zim bilan ko'rib shaxsan guvohi bo'lgach keyin bu ishga qo'l uraman harakat qilaman bir qonuniy yo'l bo'yicha ijobiy natijaga erishishga aka fotima qarangda mana jinsiy zo'ravonlik masalasida hech bir ishga duch kelmabsiz bu jinsiy zo'ravonlik yo'q deganimi yoki ayollar bu masalani hatto onasiga ham aytmaydi aytishdan tortinadi aytishdan uyaladi deganimi bu agar hozirgi kunda bemalol aytadi aka ayollarimiz chunki masalan birortasi tahqirlasa ham turmush o'rtoqlari bir qattiqroq ozor bersa ham aytilayotgan bir paytda bu narsa ham tengma teng aytyapsizku men haligina gapim bo'lindi respublika xotin qizlar qo'mitasi bu narsaga qattiq e'tibor qaratibdi deganingizga aytmoqchimanki respublika miqyosida qilingan murojaatlar asosida ular shu narsani bir chiroyli izga solaylik deb ko'mak joylarini ochgan bo'ldi demak ularga shunday murojaatlar kelgan aka shuning uchun u yashirin deganga ham borolmayman o'sha mavzuga u nimaga ayta olmayman yashirin ekan deya olmayman agar yashirin bo'lganda huquqiy himoyalovchi joylar ochilarmidi bu narsa umuman mavzu sifatida chiqib kelmasdi shu joyda yana xotin qizlar qo'mitasini o'sha ma'ruzasidan bir ikkita raqam keltiraman o'sha 197 ta reabilitatsiya markaziga 8637 ayol murojaat qildi va ulardan 4849-tasiga psixologik yordam ko'rsatilibdi 3336 nafariga yuridik yordam ko'rsatilibdi 2257 nafariga tibbiy yordam ko'rsatilibdi va hokazo endi qarang mana jinsiy zo'ravonlik jinsiy tajovuz va siz aytyapsiz shu bunday holat bo'lsa bemalol aytishadi aytadigan bo'lib qoldi o'zbek ayoli deyapsiz lekin ayni paytda mana o'sha Weinstein masalasida dunyo bo'ylab Me Too degan meni ham degan bir kompaniya boshlangan xabaringiz bordir Weinstein ishi boshlangandan beri o'sha jinsiy tajovuzga uchragan ayollar o'zlarini hayotida bo'lgan ana o'shanday holatlarni aytib chiqa boshladi lekin shunday holat O'zbekistonda kuzatilmadi vaholanki keyingi yillarda mana ijtimoiy tarmoqlarda faol bo'lib ketdi ayollar Telegram, Facebook, Odnoklassniki va hokazo va hokazo. O'zbek ayollari shunday kampaniyaga ishtirok etgani bilinmadi. Buni sababi nimada deb o'ylaysiz? Men aytayapman shunga mana shunga hayron bo'lyapmanki chunki bunaqa masalada menga murojaatlar bo'lmaganligi uchun bir narsa deya olmayman lekin aytaman bu yerda yashiradigan joyi yo'q agar huquqiy himoyalanish bo'yicha masalan olib borilayotgan reabilitatsiyalar o'sha nima qilinayotganlar hammasi tumanlarda viloyatlarda o'z joylarini topib o'sha tushuntirilib borilyapti deyman deb o'ylaymanda masalan bal u aytilmadi degani bu darajada bir nima qilibyubormadi degandir lekin bu narsalar nazorati olinganligini men agar o'zimda biror bir o'sha narsani ko'rgan bo'lganda ha aka mana menga to'rttasi nima qiluvdi mana bunaqa natijaga erishdik yoki bunday qildik deb aytardim bir eslatsanglar shunda 15 noyabrda adashmasam bir marhamat andijon viloyati marhamat tumanida turmush o'rtog'i tomonidan kaltaklangan ayolni olib chiqqandim bunga mutasaddilar darhol e'tiborini qaratishdi andijon viloyati hokimligi matbuot xizmati marhamat tuman hokimligi respublika hamma xotin qizlar qo'mitasi hammasi e'tiborini qaratib mana 19 fevral kuni turmush o'rtog'idan nima uy olib berishga va bu bolalarni kelajagini ta'minlashga bir natijaga erishdik bu masalan bir
yana bitta chiroyli natijalardan biri deb o'ylayman. Yaxshi, Fatima, davom etamiz. Xo'p. Qarang, O'zbekistonda xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlikka, xususan jinsiy tajovuzga, jinsiy zo'ravonlikka qarshi kurashda lider ayollarni roli qanday? Keyingi paytlarda bu sohada o'sha gender tenglik masalasiga e'tibor qaratilyapti juda katta. Ayollarning ovozi ancha baland chiqa boshladi. Qolaversa mana Shavkat Mirziyoyevni qizlari ham ancha faollashdi. Saida Mirziyoyevani nazarda tutayapman. Ularni hissasi qanday bo'lyapti deb o'ylaysiz? Bular ham o'z o'rni, o'z hissasi bo'lyapti. Masalan, senatimizga xotin-qizlar qo'mitamizdan sobiq xotin-qizlar rahbari Tanzila Kamolovnani bir senat raisi bo'lishi ham juda ham chiroyli ish bo'ldi deb o'ylayman. Chunki men u ayolni o'zim ham o'z vaqtida murojaat bilan yonlariga kelganman. Yordamlarini o'zimda his qilganman. Va qolaversa, mana ko'ryapsiz, hozirgi kunda tumanlarimizda, viloyatlarimizda endi bir paytlar ham bo'lgan ekan bu narsalar. Xotin-qizlarimizni hokimliklariga tayinlanishlari, gender tenglik bo'yicha misol uchun avvaldan mana shu tizimli ravishda bu xotin-qizlar huquqlarini himoyalash tizimli ravishda olib borilgan. Bugungi kunga kelib shu narsalar yana ham gender tenglik bo'yicha chiqqan qonunlar va shu kabi islohotlar yanada rivojlantiradi, bu narsaga e'tiborni kuchaytiradi degan bir zina bo'ladi degan umiddaman. U narsaga ishonaman akajon. Men to'g'risi aytayapman, men o'zimni bloger sifatida qanday tasavvur qilaman? Men o'rtadagi bir ko'prikman. Murojaatchini murojaatini eshitgan holda o'sha tegishlilik bo'yicha o'rnatilgan tartibda qonuniylik bo'yicha joyiga yetkazuvchi insonman. Ovozimni deb tasavvur qilaman o'zimni. Fatima, navbatdagi savolim biroz cho'zilishi mumkin. Tinglovchimizga bir informatsiya ham bo'lib qolsin deb bir narsani aytib qo'ymoqchiman. 19 yil 2 sentyabrda O'zbekiston prezidenti xotin-qizlarni tarjiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonunni imzolagan, xabaringiz bo'lishi kerak. Unda jinsiy zo'ravonlik tushunchasiga mana bu aniqlama berilgan. O'sha hujjatdan o'qib beraman, qonundan. Qarang, xotin-qizlarga nisbatan ularning roziligisiz shahvoniy xususiyatga ega harakatlarni sodir etish orqali jinsiy daxlsizlikka va jinsiy erkinlikka tajovuz qiladigan zo'ravonlik shakli, shuningdek zo'rlik ishlatish yoki zo'rlik ishlatish bilan tahdid qilish yoxud ayol jinsidagi voyaga yetmagan shaxslarga nisbatan axloqsiz harakatlar sodir etish orqali uchinchi shaxs bilan jinsiy aloqa qilishga majburlash, bu jinsiy zo'ravonlik tushunchasini aniqlamasi o'sha 2 sentyabrda qabul qilingan qonun bo'yicha. Shu qonun ishlayapti deb o'ylaysizmi? Aytayapman, men ishlayotganligini va shu narsani azaldan e'tibor qaratib kelinayotganligi, lekin hozirgi kunda yana ham so'z erkinligi berganligi uchun bu oldin ham ishlab kelingan, lekin hozir ochiq oydin ko'rsatilayotgani uchun xuddi bir katta narsa deb o'tib ketayotganligi. Lekin mana sekin-sekin shu qonunlar asosida aytdimki, oldingi chiqarilgan qonunlar asosida yangi chiqayotgan qonunlarning rivojlanishi va shu davlatimiz tomonidan shu narsa qilinayotgan va qilinish kerak bo'layotgan ishlarni yuqori bosqichga ko'tarayotgan narsalar deb o'ylayman akajon. Men shaxsan fikrim shunaqa. Fatima, bugun suhbatimizni tashkil qilish arafasida siz sudga kirib ketyapman degan edingiz. Agar mumkin bo'lsa, matbuotga, radioga aytish mumkin bo'lsa, o'sha sud haqida aytib bering, nima ish edi u? Bu yerda Toshkent viloyati sudidaman. Hozir oliy sud ko'rayaptilar. Bir ukaxonimizni Yo'ldashev G'ulomjon ukamizning murojaatlari bo'yicha oliy sud ko'rayaptilar. Meni bloger sifatida va ijtimoiy tarmoqlarda mustaqil jurnalist sifatida taklif qilishgan. Shu narsani kuzatib turing opa, siz agar bir nima qiladigan bo'lsa o'z fikrlaringizni bildiring deb men bu narsani borib o'rganganman joylarida и shu narsani hozirgi oxirgi bizning xudo xohlasa nimasini nuqtasini qo'yadigan kuni deb turibmiz. Hozir mana hozir kirib ketamiz, xudo xohlasa bu ham chiroyli o'z yakunini topadi degan umiddaman. Ha, rahmat. Huquq himoyachisi, xotin-qizlar huquqlari himoyachisi bloger Fatima Jo'rayeva bilan suhbatlashdik. Fatima, rahmat sizga katta. Sog' bo'ling. Xo'p.